kiritiga bizga kerak bo'ladi 10 dona tuxum, 500 gram shakar, 550 gram un, kiritiga kerak bo'ladi. Bezatish uchun shokolad, raynar, pechenye va bezelik kerak bo'ladi. Oldinda tayyorlangan qozonimizga xamirimizni sovib olamiz. Endi xamirimizni sovib oldik, 180 gradusga pechga qo'yamiz. Yuzimiz pishguncha shuncha ko'rami tayyor bo'ladi. Bayramona tortimiz tayyor. Yoqimli ishtaha.